Hozirda hatto kichik masofaga mashinada sayohat ham ko'p vaqt olishi, stress keltirib chiqarishi va asablarni buzishi mumkin. Bu holat esa ko'p haydovchilarning aziyat chekishiga sabab bo'lmoqda. Chunki yo'llarimizda tirbandlik tobora ko'payib ketmoqda. Lekin har doim ham bunday bo'lmagan. Masalan, 1990-yillarda Toshkent ko'chalari bo'm-bo'sh, tirbandlikdan xoli shahar edi. O'zbekiston aholisi sonining o'sishi bilan birga avtomobillar soni ham keskin oshdi. 1990-yil har 16-odamda o'zini mashinasi bo'lgan bo'lsa, 2025-yilga kelib esa har 9-insonda bor. Mashinalar soni esa 1990-yillardagi 800 mingdan 2025-yilda 4,2 milliongacha oshdi. Agar mashinalar soni o'sishni davom ettirsa va choralar ko'rilmasa, 2031-yilga kelib Toshkentning har bir ko'chasida tirbandlik bo'lishi mumkin. Nafaqat poytaxtimiz, Samarqand, Andijon, Namangan va boshqa shaharlar ham shu muammoga duch keladi. Tirbandlikni qanday oldini olish mumkin? Jamoat transporti. Ushbu animatsiyada 100 ta odam 100 ta mashinada tirbandlikka sabab bo'ldi va albatta, barcha asabiylashgan, manzillariga yaqin orada yetib borishmaydi. Yana o'sha 100 kishi, lekin endi ular 3 ta avtobusda. Yo'llar ancha bo'sh, yo'lovchilar ortiqcha stressiz harakatlanishmoqda. Endi esa yo'l bo'm-bo'sh. Yo'lovchilarning hammasi metroda. Jamoat transportini yaxshilash choralari ko'rildi. Masalan, yangi metro bekatlari endi shaharning katta qismini qamrab turibdi va yana bir necha bekatlar qurilishi kutilmoqda. Avtobuslar zamonaviy elektrobusga almashtirildi va ularning umumiy soni 2025-yilda 1000 taga oshishi to'g'risida qaror chiqdi. Bu transport yetib kelishi oralig'ini kamaytiradi. Yangi avtobus yo'laklari harakatni yengillashtirishga yordam beradi. Tramvaylarning qaytishi yo'llarni tirbandlikdan ozod qilishga yordam berishi mumkin edi. Shunda albatta ko'proq odam mashinalari o'rniga jamoat transportini tanlaydi. Ko'chalarda sifatli velosiped yo'laklari ham yaxshi variant bo'lishi mumkin. Yaqinda butun shahar bo'ylab yo'lakchalar qurildi, ammo ularning aksariyatining sifati past. Yo'lakchalar tor va parchalanib ketgan. Yaxshi yo'lakchalar velosipedchilar va tobora ommalashib borayotgan elektr samokatlar uchun shahar bo'ylab bemalol harakatlanish imkoniyatini yaratadi. Velotransport hali unchalik rivojlanmagan bo'lsa ham, hech bo'lmasa velosipedchilar ishtirokidagi yo'l transport hodisalari xavfini oldini oladi. Avtomobil haydash madaniyati tirbandlikka ta'sir qilishini bilarmidingiz? Agar siz yo'lda, rolda madaniyatli bo'lsangiz, tirbandlikni qisqartirishga katta hissa qo'shyapsiz. Tirbandlikni boshlash uchun ozgina tez yoki aksincha ozgina tormozga ko'proq bosishni o'zi kifoya. Mana masalan, doim shoshib yuradigan haydovchi oldinda ketayotgan mashinaga tiraldi va tormozni bosishga majbur bo'ldi. Orqadagi mashinalar kerakli masofani ushlab turishga qaramasdan sekinlashishga majbur bo'lishdi. Bunday shopirlar tirbandlikni yaratishadi va hatto tirbandlik ularning orqasidan paydo bo'lganini sezishmaydi ham. Orqadagi har bir mashina to'qnashuvdan qochish uchun biroz ko'proq tormoz beradi va ma'lum bir vaqtda tezlik 0 gacha tushib ketadi. Yo'q joydan tirbandlik. Ularning uzunligi 1000 metrgacha bo'ladi. Agar biz yo'llarda xudbinlikni sheriklikka almashtirsak, shundagina yo'llar komfort, qulay va xavfsiz joyga aylanadi. Hamma svetoforlar sizga yashil yonishini istasangiz, kanalga obuna bo'ling. Shuningdek, Tirikchilik.uz saytidan qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha